isroil razvedka rahbari qatar bilan muzokaralarni qayta boshlash haqida ma'lumotlar sizdirildi isroilga davlat sifatida real ultimatum yoki bosim qilish mumkin bo'lgan yagona davlat bu amerika qo'shma shtatlari agar isroil hamasni to'liq yo'q qilishni xohlasa kamida 10 yil urushish kerak hamas qanday isroilni majbur qildi qopqonga tushish niyati yo'q lekin bu qopqonga tushib bo'ldi bu amrimahol ya'ni bu qiyin bir ish agarki biz falastin davlatini tuzilishga imkon beradigan bo'lsak bu isroilning davlat sifatida majruhlanishga olib keladi isroil jamiyatining bosimi kuchliroqmi yoki xalqaro hamjamiyatning ta'siri? yo'q undan oldin boshlangan edi aslidaanash oslo kelishuvlari vaqtida yo'q mana bu umuman isroildagi ultra o'ng ya'ni ashaddiy millatchilar demak ma'muriyati yoki siyosati bu nitanyexodan oldinroq boshlangandi aslida kuni kecha wall street jurnalida isroil razvedka rahbari qatar bilan muzokaralarni qayta boshlash haqida ma'lumotlar sizdirildi xo'sh hamas isroilni muzokaralarga qanday majbur qildi isroil jamiyatining netanyahu siyosatiga ta'siri xalqaro bosimdan kuchlimi geosiyosatda bugun mavzuning shu kabi nuqtalari tahlil qilinadi suhbatdoshlarimiz siyosiy tahlilchilar kamoliddin Rabbimov va shavkat ikromovlar hurmatli kuzatuvchilar tahliliy suhbatlarimizning havolalarini do'stlaringiz bilan ulashing va o'z fikrlaringizni izohlarda qoldiring assalomu alaykum xush kelibsizlar yana bir bor assalom as wall street jurnalida e'lon qilingan maqolaga ko'ra hamas va isroil yana muzokaralarga qaytyapti va hamas tomonidan qatar doimgidek vositachilik ro'lida endi tabiiyki savol tug'iladi isroil nima uchun yana muzokaraga ya qaytdi yoki hamas qanday isroilni majbur qildi urush boshlangandan beri isroil urush hukumati aytadiki biz hammasni oxirigacha yo'q <laughs> qilamiz bizni oliy maqsadimiz hammasni umuman g'azo mintaqasidan chiqarib yuborish deydi lekin urush boshlangandan beri taxminlarga ko'ra <laughs> o'ttiz ming deb ko'riladigan <laughs> hamas askarlarini faqatgina besh mingi yo'q qilinganligi aytiladi lekin bu ham tasdiqlangan ma'lumotlar emas <laughs> lekin g'azodagi tinch aholini 18 mingdan ortig'i isroil tomonidan o'ldirilgan va 50 mingdan ortiq aholi, aholi katta zarar ko'rgan ya'ni yaralangan jarohatlangan lekin hali hamasni yo'q qilish bo'yicha biror bir aniq e, e, natijaga erishilgan yo'q undan tashqari oxirgi voqea ya'ni e, asrlardan uch nafarini adashib isroil askarlari tomonidan o'ldirilishi ortidan isroilni ichida ichki norozilik kuchayib ketdi aslida bu norozilik avval ham bor edi lekin bu asrlarni o'ldirilishi fonida ya'ni armiyani yo'l qo'ygan xatosi natijasida norozilik kayfiyati ancha ko'tarilib ketdi undan tashqari bu bilan parallel ravishda xalqaro e, bosim ham isroilga kuchayganligini ko'rishimiz mumkin xususan qo'shma shtatlar isroilni e, urushni yakunlash bo'yicha jiddiy ogohlantirishga va hatto bayden hukumati jiddiy tanqidlarga o'tgan oxirgi e, kunlarda buyuk britaniya va germaniya birgalikda isroildan o'q otishni to'xtatish to'g'risida so'rovlarni yubormoqda xullas e, ichki va tashqi bosimni yuqorilik fonida isroil bu qarorga keldi lekin isroil e, hamasni muzokaralar bo'yicha talablarini yaxshi biladi va talablar qanday bo'lishidan qat'iy nazar u muzokaralarga kirmoqchi va shundan o'ylaymanki e, muzokaralar boshlanadi insoniyat tarixidagi eng qadimiy urush usuli bu partizanlik urushi qudratli bir armiya kimdir birovga bostirib keladigan kiradigan bo'lsa va bosib olingan tarafda o'sha qudratga proporsional teng javob qaytarish imkoniyatiga ega bo'lmasa tabiiy ravishda işte, partizanlik urushi boshlanadi xuddi shunday urush iroqda bo'ldi xuddi shunday urush afg'onistonda bo'ldi ya'ni partizanlik urushi bu konvensional ikki armiyaning to'g'ridan to'g'ri urush maydonidagi to'qnashuvi emas bir tomon xuddi demak taqib qiladi quvadi lekin ikkinchi tomon yashirinadi o'zining joyi hududi mahallasi va dushmanga bosib kelgan bosqinchiga kutilmagan vaqtda kutilmagan bir shaklda javob beradi bu aslida eng qadimiy va eng samarali urush usuli deyiladi chunki partizanlik urushida sovet e, ittifoqi demak afg'onistonda yutqazdi amerika qo'shma shtatlari vietnamda yutqazdi mana iroqda yutqazdi afg'onistonda yutqazdi ya'ni armiya qanchalik qudratli texnologik bo'lmasin partizanlik urushi u cho'zilib ketadigan urush va yutqaziladigan urush odatda isroil haqiqatdan juda yam qudratli harbiy nuqtai nazardan lekin demak ma'lumotlarni o'rgandim g'azo sektorida keyingi o'n yil davomida besh yuz kilometrdan oshadigan besh yuz kilometr faraz qiling ya'ni toshkentdan samarqandga borib qaytib keladigan masofadagi tunnellar qazilgan o'n yil davomida bu taxminiy raqam undan ko'p ham bo'lishi mumkin qolaversa bu tuellain sifati shundayki uning ichida ba'zi bir tuellarda bemalol demakki mototsiklda ham yurish mumkin bir, bir vaqtni o'zida ikkita uchta odam qarama qarshi tarafga harakat qilishi mumkin rela <laughs> ham harakat h xuddi shunday ya'ni a, falastin ya'ni hamas tashkiloti bu urushga tayyorlangan umuman g'azoning aholisi ikki milliondan oshadi ikki million uch yuz ming atrofida demak mana bu urushda isroilning eng katta muvaffaqiyatsiz yoki eng katta muammoli tarafi g'azo aholisi yoki falastin aholisiga istiqbol boshqa istiqbol mavjud emas boshqa kelajak mavjud emas faqatgina demakki hamas uni qanchalik xalqaro hamjamiyat arab davlatlari uni ekstremistik yoki terroristik deb tamg'a bosmasin yoki uni tanqid qilmasin albatta terroristik usullardan foydalangan uni aytaylik judayam salohiyatli bo'lgan demak xalqaro tashkilotlar yoki arab davlatlari ham uni o'sha og'ishuvini doim tanqid qilib keladi muammo shundaki falastinliklarda boshqa istiqbol mavjud emas boshqa mafkura yoki boshqa loyiha mavjud emas demak g'azo uchun g'azo aholisi uchun yagona istiqbol bu bo hamas boshlab bergan mana bu loyihaning muvaffaqiyati va shundan kelib chiqib mana hozir shavkat aka aytgandek o'ttiz ming bo'ladigan bo'lsa ularda cheksiz insoniy resurslar mavjud chunki bitta o'lgan yoki aytaylik o'sha insoniy bo'shliq paydo bo'ladigan bo'lsa hamasda hamasni qo'llab quvvatlovchi ikki milliondan ortiq insoniy resurs mavjud va mana hozir demak isroil qanday strategiya orqali mana bu partizanlik urushiga javob berishni bilmaydi isroil taktikasi ma'lum ya'ni g'azo sektorining infrastrukturasi hamasning liderlari hamasning aloqa vositalari va hamasning infrastrukturasini yo'qotish bo'yicha javob beryapti ya'ni hamas demak mana shu keyingi o'n yilda shakllantirgan qopqonga tushish niyati yo'q lekin bu qopqonga tushib bo'ldi ya'ni oldinga qo'yilgan vazifa hamasni yo'q qilish tashkilot sifatida ham qiyin lekin mafkura sifatida hammasni yo'q qilib bo'lmaydi chunki u o'sadigan u rivojlanadigan pochva deymiz rus tilida ya'ni mana shunday muhit u uh, uh, yo'qolmaydi chunki falastin davlatini tashkil topish uchun falastin xalqiga qandaydir bir emin uh, erkinlik va farovonlik beradigan milliy davlat va xalq va millat sifatida yashash uchun boshqa loyiha hech kim taklif qilmayapti rahmat va uh, undan tashqari yana shunday uh, maqolada shunday bandlari borki isroil qancha muddat urush olib bora oladi ya'ni hamas bu urushda o'n yillab urushi mumkin ya'ni u uchun muddat belgilanmagan yani, va qaytanga g'arbiy sohil va <coughs> g'azo xalqini qandaydir umumiy bir g'oya bilan birlashtirdi ularga motivatsiya berdi degan bir fikrlar ham bor ya'ni shunday e, bir savol tug'iladiki isroil urush boshlanganiga mana yetmish uch yetmish to'rt kun bo'lgan bo'lsa isroil endi uh, uh, bir o'zini bir davlat sifatida tanitadi xalqaro jamiyatga ya'ni u uchun urush qancha muddatda tugashi kerak edi va Ee, ya'ni oldinda yana qanchada tugatish kerak aytaylik yaqin istiqbolda urush boshida isroil tezkor urush olib borish haqida gapirgan edi ya'ni g'alabaga tezkorlik bilan erishish haqida gapirgan edi lekin bu urushni xususiyatiga qarasak va bu urushga o'xshagan urushlarni tarixiga qaraydigan bo'lsak bu singari urushlarda tezkor g'alabaga erishish bu amrimahol ya'ni bu qiyin bir ish masalan biroz o'xshatish uchun xalqaro eh, hamjamiyat avval boshida hamasni o'xshatdiki islom eh, davlatiga eshidga yoki bo'lmasa alqaidaga o'xshatgan edi ya'ni xuddi shunday terroristik guruh sifatida uh, nomlagan edi lekin bu ko'p ham to'g'ri emas ya'ni uh, ha g'azodagi hamas bu islom davlat tashkilotidan yoki alqoidadan keskin farq qiladi masalan alqoidaga yoki tolibonga qarshi amerikani urushi ikki e, ming birinchi yilda boshlangan edi ikki ming o'n birinchi yilga kelib al qoidani e, rahbariyatini yo'q qilganlik to'g'risida e'lon qildi bin ladin Lek, e, lekin o'n e, yil o'tdi bundan lekin o'sha ikki ming o'n birinchi yildan keyin ham afg'onistondan to'liq chiqib ketgunga qadar bo'lgan davrda e, ya'ni chiqib ketgunga qadar yana o'n yil vaqt kerak bo'ldi lekin oxir oqibat bu yerda o'sha eng avvalgi maqsad al qoida va tolibonga qarshi kurashamiz deyilgan maqsad goyoki o'zgardi bu yerda tolibon g'olib sifatida qoldi ya'ni ular o'zini yerida o'zini vatani uchun kurashdi va hokimiyatni o'zini qo'lida saqlab qoldi hozir hammasda ham xuddi shunday vaziyat bu yerda tezkor urushni amalga oshirish va tezlik bilan g'alaba qozonish imkonsiz bir ish hammasini jismonan yo'q qilish mumkin emasligini isroil hukumati allaqachon tushunib yetgan va bu borada fransiya prezidenti makron aytgandiki agar isroil hammasni to'liq yo'q qilishni xohlasa kamida 10 yil urushish kerak bu juda judayam mantiqiy bir fikr edi hamasni yo'q qilish isroilga bu ikki oyda yoki olti oy davomida amalga oshadigan ish emas umuman olganda biz bilamizki hamas bilan isroil ikki ming yettinchi yildan beri urushib keladi lekin isroil hamasni na jismonan na mafkura nuqtai nazardan hali yo'q qilishga muvaffaq bo'lgani yo'q to'g'ri undan tashqari aynan hammas bir oddiy tashkilot emas mana urushda urushlar jarayonida ham aytilyapti ya'ni bu yerda geosiyosiy kontekst bor va hamasni qo'llab quvvatlayotgan ma'lum bir qudratli davlatlar va qudratli aytaylik doiralar ham mavjud albatta eron islom respublikasi hammasini qo'llab quvvatlashini yashirmaydi qolaversa arab musulmon dunyosida ham hamasga nisbatan hattoki arab davlatlarida ham munosabat qanchalik salbiy bo'lmasin lekin aslida qo'yilgan maqsad bu isroilni davlat yoki loyiha sifatida uning salohiyatini pasaytirish yoki o'sha agressivlik tajovuzkorligini yo'qotish vazifasi qo'yilganligi uchun ham o'ylaymanki juda yam ko'plab arab davlatlaridagi qudratli boy odamlar bilvosita bevosita bil emas bilvosita hamas tashkilotini qo'llab quvvatlayotgan bo'lish ehtimoli juda judayam yuqori ya'ni ikki ming birinchi yildan keyin o'n birinchi sentyabrdan keyin arab musulmon dunyosidagi juda ungacha boy insonlar o'sha zakot ya'ni bu farzi ayn deyiladi zakotni mana shunday katta loyihalarga ochiqdan ochiq berardi unga qadar va undan keyin ham ma'lumotlar borki juda judayam yashirincha o'rtada vositachi insonlar orqali aytaylik mana shunday loyihalarga berilayotgan bo'lishi ehtimoli yuqori deyiladi endi isroilning qanday cheklab turuvchi omillar bor birinchisi urush judayam qimmat turadi ya'ni har kunlik mana isroilning olib borayotgan urushi bir necha o'n balki yuz million dollar turadi ya'ni ikki oy urushish uchun taxminan ellik oltmish milliard dollar haqida gap ketgan edi isroil qanchalik boy va qudratli bo'lmasin uni aytaylik kollektiv g'arb avvalambor amerika qo'shma shtatlari cheksiz moliyalashshga harakat qilmasin lekin baribir bu zamonaviy dunyoda urush naqadar qimmat ekanligini mana ukraina urushida ham ko'ryapmiz ukrainada ham rossiyani ham ikkita qudratli aslida post sovet hududidagi birinchi va ikkinchi yirik davlat birinchisi rossiya ikkinchisi ukraina ikkalasi ham holsizlandi ya'niki hattoki g'arbiy yevropa davlatlari ham o'zidagi ortiqcha rezervni berib ukrainaga tugadi bugun ya'ni urush juda yam qimmatli narsa ikkinchisi Iı, global dunyoda davlatlarning reputatsiyasi juda yam qimmatli resurs bugun isroil mana shu resursdan anchagina aytaylik mahrum bo'ldi isroilni albatta amerika qo'shma shtatlari qo'llab quvvatlashda davom etyapti lekin global yahudiylik ham ıı, kollektiv g'arb ham isroilga bo'lgan munosabati anchagina tushdi pasaydi sovudi yoki salbiylashdi va mana shu fonda muttasil urushni amalga oshirish ham iqtisodiy ham geosiyosiy va ham o'sha reputatsiya nuqtai e nazaridan isroilga juda yam qimmatga tushyapti va buni inkor qila olmaydi isroil davlati isroilga biz agar e'tibor <laughs> bersak xalqaro bosimga bir qandaydir nazariya ilma deymizmi xalqaro bosimga bir ters qaragandek g'azoda o'z jinoyatlarini davom ettirdi lekin ichki bosim kuchayib borgandan keyin mana qaysidir ma'noda yana tinchlik sulhi tomon yurdi ya'ni netanyahu siyosatiga isroil jamiyatining bosimi kuchliroqmi yoki xalqaro hamjamiyatning ta'sirimi bugungi kunga kelib har ikkisini ham yuqori baholashimiz mumkin bir tomondan ichki bosim ya'ni tinch aholi tinch aholi tomonidan isroilliklar tomonidan asrlarni ozod qilish bo'yicha muzokaralarga chaqiriqlar kuchayib bormoqda nimagaki isroil hukumati va umuman isroil xalqi tushundiki hamas bilan harbiy yo'l orqali asrlarni qaytarib olish bu imkonsiz va hamasni jismonan yo'q qilish uni tashkilot sifatida yo'q qilish hozircha imkonsiz bir ish hisoblanadi va shundan muzokaralar haqida xalq gapirmoqda va insoniy qurbonlarni isroil tomonidan ham kichik emasligi va isroil tomonidan ham armiyada va tinch aholini o'layotganligi va isroilga nisbatan xalqaro bosimni xususan butun dunyoda antisemitizmni rivojlanib borayotganligini isroilliklar yaxshi his qilib turibdi va shundan ham hukumatdan e, muzokaralar o'tkazishni talab qilmoqda ikkinchi tomondan xalqaro bosim ham bugun anchagina kuchaygan masalan yettinchi oktyabrdagi xalqaro e, xalqaro munosabatlarni ya'ni ko'plab davlatlarni isroilga nisbatan munosabati va ularni isroilga nisbatan hamdardligi isroilni qo'llab quvvatlashi bugungi kunga kelib anchagina susaygan va bu o'zgargan masalan qo'shma shtatlarda ham yoki yevropa davlatlarida ham xususan germaniyada fransiyada buyuk britaniyada nitanyahu hukumatini ularni chaqiriqlarini inkor qilganligi ularni muzokaralar haqida o't ochishni to'xtatish yoki gumanitar pauza haqida yoki gumanitar yo'laklarni ochish bo'yicha tashabbuslar ko'rsatish kerakligi haqidagi chaqiriqlarga nitanyahu hukumati e'tiborsiz qaraganligi sababli unga nisbatan bugungi kunda qo'llab quvvatlov avvalgidek emas ya'ni u borgan sari pasayib bormoqda isroilga nisbatan tanqidlar foni dastlab yumshoqlik bilan tanqid qilingan bo'lsa bugungi kunda ochiqdan ochiq tanqid qilayotganligini ko'rishimiz mumkin bo'ladi shu mana shu qo'llab quvvatlovlar qaysi nuqtada to'xtashi mumkin yana bir tabiiy savol tug'iladi ya'ni xalqaro uh, <coughs> <coughs> xalqaro qo'shma shtatlarni aytaylik mana isroilni <coughs> asosan isroil qo'shma shtatlarni qo'llab quvvatlovi qo'shma shtatlar bu borada o'zini fikrini allaqachon aytdi yilni oxiriga qadar yil yakuniga qadar ya'ni ikki ming yigirma uchinchi yilni oxiriga qadar urushni to'xtatish kerakligi haqida aniq fikrlarini aytgan ya'ni agar bu urush undan ham nariyog'iga davom etadigan bo'lsa e, ya'ni e, netanyahu hukumati aytayotgandek urush balki olti oy balki hammasini mutlaqo yo'q qilishga qadar davom etishiga boradigan bo'lsa qo'shma e, shtatlardan bu qadar katta yordamni olish e, to'xtatishi mumkin lekin shunda ham qo'shma shtatlar boshqa yo'llar bilan isroilni qo'llab quvvatlashga e, majbur bir tomondan bu buni davom ettiradi rahmat mana kamoliddin aka agar e'tibor bersak aynan ana shu ikki davlat haqidagi o'y fikrlar va qaysidir ma'noda orzular aynan netanyahu davrida bir yo'q bo'lib bir unutilib ketayotgandek tuyuladida ya'ni ikki davlat deganingiz isroil deganingizdaroilro falastin yo'q undan oldin boshlangan edi kelishuvlari vaqtida yo'q mana bu umuman isroildagi ultra o'ng ya'ni ashaddiy millatchilar demak ma'muriyati yoki siyosati bu netanyahudan oldinroq boshlangandi aslida umuman isroilda o'ngda ham o'nglarda ham so'llarda ham falastin davlatini tashkil topishiga imkon bermaslik borasida konsensus bor ehud olmert bu so'l siyosatchi edi yoki ariel sharon bu o'ng siyosatchi edi lekin bularning hammasi agarki biz falastin davlatini tuzilishiga imkon beradigan bo'lsak bu isroilning davlat sifatida majruhlanishga olib keladi degan lekin rasman aytilmaydigan pozitsiya mavjud lekin isroilning ichkarisida millatchi qarashdagi demak doiralar bor ular yashirmaydi ular aytadiki mana biz deydi o'sha g'arbiy sohildagi egallab olgan qishloqlar joylar bularni hech qachon bermaymiz tarixan bu aslida bizning yerimiz bo'lgan deydi ya'ni g'azo sektorini ichkarisida yahudiy aholi punktlari mavjud emas lekin g'arbiy demak sohilda mana ingliz tilida west bank deydi ya'ni quddus va uning ichkarisidagi falastin joyi deb masalan belgilangan joylarda aslida ichkaridan to'liq yahudiy aholi punktlari bilan egallab olingan va ularni birinchidan isroil siyosiy elitasi uni u yerdan tozalash niyati yo'q yahudiylarni u yerdan chiqarish niyati yo'q agar chiqaraman deganda ham bu oson ish bo'lmaydi chunki bir vaqtlar g'azoda ham xuddi shunday aholi punktlari bor edi ariel sharon davrida qisman g'azo tozalangan endi isroilga davlat sifatida real ultimatum yoki bosim qilishi mumkin bo'lgan yagona davlat bu amerika qo'shma shtatlari lekin amerika qo'shma shtatlarining o'zida ham agarki isroilni qo'llab quvvatlasa ham muammo qo'llab quvvatlamasa ham muammo nimadir qilsa ham muammo ma'muriyat uchun nimadir qilmasa ham muammo chunki amerika demokratik davlat sifatida ichkarida har xil qarashlar mavjud ya'ni demokratik partiyaning so'l qanoti u mana hozir isroilni nihoyatda e, ortiqcha qo'llab quvvatlab yuboryapsiz deydi berni sandersmi boshqalarmi va ular aytadiki mana isroil deyarli fashistik davlat o'ta da millatchi davlat falastin yoki arab dunyosi musulmon dunyosi bilan aloqalarni yomon qilishimiz kerak emas edi kichkina isroilni deb butun bir ikki milliardlik sivilizatsiya bilan munosabatlarni yomon qilib qo'ydik deydigan siyosatchilar pozitsiyalar bor amerikada xuddi shunday o'nglab demak demokratlarni ichida ham isroilparast bo'lgan ayniqsa respublikachilarning ichkarisida isroilparast qarashdagi siyosiy kuchlar juda ham kuchli yoki juda yam ko'p va mana shunday holatda nimadir qilmaslikni iloji yo'q qolaversa siyosiy elitaning o'zida yahudiylar urushi katta buni o'tgan suhbatlarda aytganmiz lekin mana bu g'azodagi aytaylik urush o'sha balki yil oxirigacha tugar balki undan keyin baribir qachondir tugaydi shundan keyin g'azoda umuman hamasning mavjudligi va uning faoliyati qanday bo'ladi yoki qandaydir bir boshqacha bir siyosiy tomonga o'zgartiriladimi birinchidan bu urush natijasida isroil qanday natijaga erishadi umuman hamas mavjudligiga nuqta qo'yadimi yoki hamas mavjud bo'lishda davom etadimi degan savol bor ko'plab ekspertlar <laughs> bu haqida yozyapti isroil <laughs> g'alaba qozona <laughs> oladimi va nihoyat hamas ustidan g'alabaga erishadimi ya'ni biz hamasni mavjudligi haqida gapirayotgan ekanmiz dastlab isroil uni yo'q qila oladimi degan savolga javob berishimiz kerak ekspertlar aytadiki isroil 3 bosqichda urushni amalga oshirishi kerak va bu bir necha 10 yil davom etishi mumkin yillab davom etishi mumkin birinchidan isroil tomoni hamasni oliy rahbariyatini yo'q qilish kerak degan qarashda ya'ni isroil buni eplay oladimi isroil buni eplay olmaydi isroilni e, hamasni oliy rahbariyatini yo'q qilishga e, isroil tomon ikki ming yettinchi yildan beri harakat qiladi va ayrim e, vaqtlarda oliy rahbariyatni yo'q qilinganligi to'g'risida bayonotlar bilan ham chiqqan e, va bunga erishgan ham lekin hamas juda e, tezlik bilan o'zini qayta tiklagan va o'ziga yangi rahbarlar tayinlagan va o'zini faoliyatini davom ettirib keladi ikkinchidan Iı, ma'lum guruh ekspertlar aytadiki urushni ikkinchi bosqich sifatida ya'ni birinchi oliy rahbariyatni yo'q qilish ikkinchi bosqich sifatida esa hamasga alternativa guruhlarni qo'llab quvvatlash orqali hamasni kuchini sindirish va ta'sirini yo'q qilish mumkin deb hisoblaydi ya'ni bu yerda fathni E, singari guruhlarni nazarda tutadi lekin bugungi kunda g'azo mintaqasini o'zida e, tan olingan falastin ma'muriyatini obro'sizlanganligini va bu guruhni arab davlatlari orasida ham yuqori nufuzga ega emasligini hisobga oladigan bo'lsak e, bu ham amalga oshishi qiyin masala uchinchi masala hamasni mafkurasiga qarshi kurashish hamasni mafkurasi bugungi kunda qanday u yerda islom g'oyasi bor islom birligi g'oyasi bor va falastin ozod falastin e, masalasi bor va bu yani ikki davlat bu ikkala tushunchaga ham qarshilik e, tushunchasi beriladi ya'ni islom qarshilik harakati va falastin qarshilik harakati bitta <Vena imit> <çoxumca imit> qo'shimcha qilib ketaylik shavmat mm aka shu joyda ya'ni hamasni e, hamas, e, hamas aytaylik doktrinasi bo'yicha aytaylik isroil davlati bo'lishi kerak emas shundaymi isroil davlati bo'lishi kerak emas ya'ni har ikki qarshilik karşılık, islomiy qarshilikka ko'ra ham falastin qarshilik harakatiga ko'ra ham isroil degan yani, davlat bo'lishi mumkin emas va aynan shu qarshilik harakati orqali isroilni har qanday g'azodagi harakatlari terror sifatida malakalanadi va butun dunyoga ham terror sifatida ko'rsatiladi aslida ham isroilni tajovuzlari bor ekanligini inkor qilib bo'lmaydi lekin bu ayni vaqtda hamasning umuman mafkurasini bir qismi hisoblanadi va shunga ko'ra hammasini yo'q qilish bu qaysidir ma'noda bir imkonsiz ish endi hammasini yo'q qilish uchun isroil bu uchinchi bosqichda ishlarini davom ettirgan holatda ya'ni shunday deyiladiki ko'proq ya'ni isroil tomoni o'zida shunaqa fikr borki biz qancha ko'proq g'azoliklarni azoblasak qancha ko'proq ularga bosim o'tkazsak qancha ko'proq ularni yo'q qilsak ya'ni jismonan yo'q qilsak hamas g'azo mintaqasida o'tirgan aholini hamasga nisbatan ishonchsizligi oshib boradi va ular oxir oqibat hamasni qo'llashdan bosh tortadi va bizni yuqoridagi ya'ni fath singari alternativa guruhlarimizga nisbatan ishonch bildirishi mumkin deydi endi bu isroilni pozitsiyalari hamasni mavjudligi bo'yicha ya'ni shu uch bosqichdagar harakatlarni amalga oshirsa ular balki hamasdan qutulishimiz mumkin degan fikrda lekin isroilni ichida ham hamasga qarshi kurash borasida qarama qarshiliklar bor ya'ni yaktil fikrlar yo'q ular e, hammasini yo'q qilish orqali g'azoda e, keyingi vaziyat qanday bo'ladi biz e, g'azoni egallaymizmi hammasini yo'q qilib g'azoni egallaymizmi yoki bo'lmasa bu yerda alternativa kuchlar kelishiga yo'l qo'yib beramizmi ya'ni alternativa deganda huquqiy jihatdan olganimizda hozir g'azo mintaqasida hatto misrni boshqaruvini ham o'rnatishga yuridik asoslar bor yoki birlashgan millatlar tashkilotini boshqaruvini o'rnatish uchun ham yuridik asoslar bor yoki hatto iordaniyani boshqaruvini ham bu yerda tiklash mumkin va shunda hali kamolidin aka aytgan gaplar ya'ni ikki xalq uchun ikkita davlat nazariyasi ishga tushishi kerak bu yerda bu esa isroilni hozirgi hukumatini mutlaqo roziligiga sabab bo'lmaydi endi hammasi bu yerda qanday uh, harakatlarni amalga oshirmoqda va kelajakda hammasi bu yerda yashab qolish uchun o'ziga hozir uh, asos yaratdi mana urushni ko'rdikki biz o'tgan galgi sharhlarimizda uh, ham aytdik hammasi hozir mudofaa urushini deyarli olib bormayapti aholini g'azo mintaqasidagi aholini sakson besh foizi o'zini yashab turgan joyidan ko'chgan insoniy qurbonlar va iqtisodiy talofatlar infratuzilma talofatlari juda katta shunday sharoitda hammasi uh, nima qilmoqchi va hamas hozirgi vaqtga kelib nimalarga erishdi degan savol paydo bo'ladi va shunga ko'ra hamas isroilni xalqaro miqyosda obro'sizlantirish bo'yicha isroilni terror davlati sifatida butun dunyoga ommasiga ko'rsatish rejasida bor edi u bunga juda judayam muvaffaqiyatli erishdi bu, e, bu birinchidan ikkinchidan arab davlatlari va isroil o'rtasidagi normallashuv ya'ni o'zaro aloqalarni mu'tadillashtirish bo'yicha harakatlarni muzlatib qo'yish edi u bunga erishdi va uchinchidan falastinni amalda tan olingan ma'muriyatini obro'sizlantirish edi va oxir oqibat uni siyosiy nuqtai nazardan siqib chiqarish edi va u hozirda bunga ham erishib turibdi g'arbiy sohilda va falastin yerlarida amaldagi ma'muriyatga nisbatan juda katta norozilik kayfiyati shakllangan hozirgi kunda va u global janubni qo'llab quvvatlashiga erishmoqchi edi isroilni umuman falastin masalasini dunyo kun tartibiga qo'ymoqchi edi va u bunga erishdi endi hammasi bundan o'n yil keyin ham yoki besh yil keyin keyingi yil ham mavjud bo'ladimi degan savollarga biz ishonch bilan aytishimiz mumkinki hammasiga qarshi urush o'n yil davom etsa va taxminan yuqoridagi uch bosqichdan muvaffaqiyatli o'tilsagina hammasini guruh sifatida yo'q qilish ehtimol lekin bu yaqin o'z yillikda hamasdagi g'azo mintaqasidagi hamas ya'ni qaysiki o'zini yerlari uchun o'zini huquqi uchun o'zini hmm. mavjudligi uchun kurashayotgan guruhni yo'q qilish hozircha imkonsiz bir ish undan tashqari mana kamolidin akam yuqorida aytib o'tgandek o'sha partizanlik urush boshlansa uch millionga yaqin xalq xohlagan qismi bu, bu allaqachon xohlagan qismi ha, hamas vakili sifatida davraga e chiqishi mumkin albatta eng asosiy masala qarang bu o'sha yettinchi oktyabrda boshlangan urush isroil to'g'risidagi va hamas to'g'risidagi global tafakkurni mutloq bir darajada o'zgartirdi ya'ni ungacha bir tafakkur bor ediki isroil misli ko'rilmagan qudratli davlat unga qandaydir tashkilotlar emas hattoki mintaqadagi qudratli davlatlar ham tajovuz qila olmaydi chaqiriq bilan chiqa olmaydi sababi o'tmishdagi bir necha urushda kichik bir isroil bir qancha arab davlatlarini ularni mana bu uh, birlashgan holatda hammasini mag'lub qilgan degan bir tafakkur shu paytgacha asosiy siyosiy konsensus bo'lib kelayotgan edi hamas mana shu siyosiy konsensusni o'zgartirdi parchalab tashladi ya'ni globallashgan dunyoda shaffof bir davrda davlatlardan ko'ra uh, markazlashmagan yoki o'ta yashiringan va jamiyatdan demak oziqlanadigan demak tashkilot anchagina samarali bir qudratli davlatga tashkillashgan davlatga zarba berish mumkin degan bir vaziyatni ko'rsatdi tolibon ham xuddi shunday bir vaziyatni ko'rsatgan edi iroqdagi bir qancha tashkilotlar ham mana endi shu operatsiyani yoki shu holatni hammasi takrorladi rahmat undan tashqari mana so'nggi ma'lumotlarga ko'ra isroilning o'sha noinsoniy g'azoga hujumlari natijasida yigirma mingga yaqin insonlar halok bo'lgan ularning yetmish foizi asosan ayollar va bolalardan iborat bugungi tashriflaringiz va tahliliy fikrlaringiz uchun rahmat rahmat salomat bo'ling